Komment zo'r kelibdi, o'rtoqlar, eshitinglar. Yangi biznes boshlaganman, yangi biznes boshlaganligim qanaqadir yordam qila olasizlarmi yoki qanaqadir aksiyami, скидка mi qilib bera olasizmi degan kommentariy kelibdi. Xo'p, bo'ladida. Aynan shu komment uchun sizlarga 250 ming so'm sotilib turgan Ravigo brendini mana shunaqa такой каблук li босоножка larni, tuflilarini, nima deyishni ham bilmayman, chunki ko'rinishini ham ko'rsanglar bo'ladi, qanaqa чётко turganini, atiga 99 ming so'm qilib beraman. Aynan shu kommentariy uchun, o'rtoqlar, ko'rib olsanglar bo'ladi, har xil расцветка variantlardan olib kirib qo'yganman. Mana shunaqa коробка lari bilan birga berib yuboraman. Nechta olsangiz ham bemalol olib ketsangiz bo'ladi 99 ming so'mdan. Bu yerda ranglarni, расцветка larni bitta ko'rib yuboramiz, o'rtoqlar. Qaranglar, mana bunaqa toshlari ham вообще oyoqda zo'r turadi, каблук lari ham boshqacha modellari bor bu yerda. Mana bularni ham qaranglar, oldilarini qaranglar, aynan hozirgi havoliga mos bo'lib chiqqan и брендовый, sarpani ham bitida ochib qo'yadigan mana shunaqa zo'r каблук li oyoq kiyimlarimizni 99 ming so'mga tushirib yubordim. Yangi biznes boshlaganlarga, manimcha, zo'r taklif, o'rtoqlar. Tez kelib olib ketsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, 12 ta viloyatga доставка qilib chiqazib beramiz. Bu yoqda ham ranglarni bitta yaqindan ko'rsatib bering-da, sifat, качество larni bitta ko'rsin, bitta olib maza qilib kiyasizlar buni, o'rtoqlar. Удобный ligi ham, mana, narxlari o'sha 99 ming so'm. 250 minglik narsani, manimcha, hech kim sizlarga 99 mingga tushirib bermaydi. Xullas, 99 mingga olib ketsanglar bo'ladi. Ha, aytgancha, kelib olib ketuvchilar uchun bu скидка miz faqatgina Toshkent shahar Sergeli filialimizda amal qiladi. 12 ta viloyatga bo'lsa доставка qilib chiqazib beramiz. Shoshilinglar.